ikki kishi kabaning hijr deb ataluvchi pastak devorli qismida uzoq shivirlashib turishdi nihoyat qo'llarini siqishib xayrlashishdi ayrilisharkan ular o'zaro ahdlarini yana bir bor takrorlashdi so'z berasan shundaymi so'zim so'zdir ey umayr sen safvonga bemalol suyanishing mumkin biri to'ppa to'g'ri uyiga bordi qilichini olib o'zi keltirgan zaharni tig'iga surkay boshladi endi bu qilichda odamning har qanday joyidan kichkinagina bir yara ochish bilan uni oppa oson o'ldirish mumkin edi xotini uning ishlarini tushunmadi o'rtada urush yo'q binobarin qilichga zahar surtilishiga ham biror bir sabab mavjud emas edi nima qilganing bu ey umayr deb so'radi hozircha hech narsa so'ramasang yaxshi bo'lardi dedi eri javob o'rniga xotin boshqa surishtirmadi eri ishini bitirdi shom qorong'uligi tushgach bir nechta xurmo tamaddiq qilgan bo'ldida qilichini oldi belbog'iga taqdi indamay tashqariga chiqdi ketdi madina masjidida do'stlari bilan suhbat qurib o'tirgan hazrati umar roziyallohu anhu bir ish bilan tashqariga chiqdi qarasa shu atrofga bir tuya endi cho'ktirilayotgan ekan tuya egasini taniganday bo'ldi sal yaqin bordi diqqat bilan boqdi sen umayir emasmisan deb so'radi ha men umayirman jin kabi shayton kabi bir odam sifatida mashhur edi u ekmasdan yeyman deydigan tegirmondan butun chiqadigan odamlar toifasidan edi hazrati umarning xayolidan bu odam yaxshilik bilan kelmagan kelmaganu degan o'y o'tdi o'sha zahoti ichkari qaytib kirdi yo nabiy alloh umar ibn vah kelibdi bu odam yaxshi niyatda kelmaydi dedi uni bu yoqqa olib kir dedilar rasuli akram hazrati umar keyin kutilmagan biror mojaro chiqmasin tag'in deya umayrni mahkam ushlab ichkari olib kirdi nima sababdan kelding ey umayr o'g'limga bir yaxshilik qilishlaringizni iltimos qilib keldim yoningdagi qilichchi qilich bizga foyda berdimi no? savvon ibn umayya bilan hijrda qilgan ahd haqida nima deysan umayr tili orqasiga tortib ketgandek bo'ldi qanaqa ahd dedi zo'rg'a janobi rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga savvon bilan oralarida kechgan o'sha kelishuvni gapirib berdilar sen savvon ibn Umayyaga shunday deding badrda bunchalik odamimiz o'lganidan keyin ortiq yashashning qizig'i qolmadi qarzdorman ammo to'lashga hech vaqoyim yo'q mendan keyin farzandlarim qiynalmaganida edi borib muhammadni o'ldirardim, deding savvon sening bu so'zlaringga javoban agar sen bu ishni qilsang men qarzingni o'tayman bolalaringga qarab turaman dedi shu tarz yashirindan yashirin kelishib oldilaringiz va sen meni manavu qilich bilan o'ldirish niyatida kelgansan umayr hayronlik ichra tinglar edi oxirida esini yig'di va dedi ha ey muhammad voqea xuddi sen aytgandek bo'ldi savvon ikkalamiz bu gap so'zlarni hech kim eshitmaydigan darajada xufyona qilgan edik endi men ham ishonamanki sen haqiqatdan payg'ambarsan dedi va shahodat kalimalarini aytdi bir kuni jabroili amin yana rasululloh sallallohu alayhi vasallam janobimizga robaro keldi olamlar rabbidan salomlarni va baqara surasiga tegishli ayrim oyatlarni keltirdi nabiyi akram har safargidek avval faqat tingladilar jabroil amin u oyatlarni o'qidi robbil olaminning qudratila bu vahiylar keltirilgan holiday janobi payg'ambarning top toza qalblariga yozildi saidimizning vahiy holatiga kirganlarini anglagan ashoblar boshlarini ekkan bo'yi buyuk bir hayajon ila kuta boshlashdi pashsha uchsa eshitiladigan darajada sassiz lekin ko'ngillari mavloga yo'nalgancha kechgan bu vaqtda ashobi kiromning bu holini istihzo ila kulib tomosha qilib turgan bir necha toleysizlar ham yo'q emasdi nihoyat nabiyi akram sallallohu alayhi vasallam saidimiz boshlarini ko'tardilar atrofga boqdilar vahiy kotiblari hozir bo'lsin demoqchi bo'ldilar lekin asxoblari yozuv lavozimatlari tayyor qilinguncha ham kutishga sabrlari chidamay oshiqishardi ilohiy xabarlarni u zotu sharif tabliq eta boshladilar odamlar orasida shunday kimsalar ham borki o'zlari mo'min bo'lmaganlari holda ollohga va oxirat kuniga iymon keltirdik deydilar ular allohni va iymonli kishilarni aldamoqchi bo'ladilar va o'zlari sezmaganlari holda faqat o'zlarinigina aldaydilar ularning dillarida maraz bor edi bas alloh marazlarini yanada ziyoda qildi ular uchun qilgan yolg'onlari sabab alamli azob bordir ularga yer yuzida buzg'unchilik qilmanglar deyilsa biz isloh qiluvchilarmiz deydilar ogoh bo'lingizkim ular albatta buzg'unchilardir lekin o'zlari buni sezmaydilar ularga mana bu kishilardek iymon keltiringlar deyilsa shu pastkashlarga o'xshab mo'min bo'lamizmi deydilar ogoh bo'lingiz kim ularning o'zlari tuban kimsalardir lekin buni bilmaydilar iymon keltirgan zotlarga yo'liqqanlarida biz ham iymon keltirdik deydilar o'zlarining shaytonlari boshqalari bilan xoli qolganlarida esa biz albatta sizlar bilan birgamiz faqat ularning ustidan kulmoqdamiz xolos deyishadi alloh ularning ustidan kuladi va o'z tug'yonlarida adashib uloqib yurishlarini davomli qiladi ular haq yo'lning o'rniga zalolatni sotib olgan kimsalar bo'lib bu savdolarda foyda qilmadilar va to'g'ri yo'lga yuruvchilardan bo'lmadilar baqara surasi sakkizinchi o'n oltinchi oyatlar kim edi bular ismlari aytilmadi ammo sifatlari va qilgan ishlari tufayli yo'l qajaklari achchiq natija ma'lum etildi payg'ambarlar imomi sallallohu alayhi va sallam bu oyatlarni o'qiyotganlarda hozir bo'lganlar orasida munofiqlar da bor edi lekin ular sas chiqarmadilar bizni aytyapti bizni nazarda tutyapti degandek sur bo'lib o'tiraverdilar bu oyatlar yurakda buyuk bir portlash hosil qildi qalbida kufr ishonchi bo'lib tilida iymon so'zlarini aytish ba'zilar vijdonlari bilan ro'baro' -ro bo'lib o'zlarining holatlarini jiddiy taftish qilib olishdi men allohga va oxirat kuniga ishondim so'zlarini qay darajada samimiyat bilan aytganini tekshirib ko'rishdi hayolan bu orada janobi payg'ambarimizning quyidagi so'zlari madadga ke yetib keldi nafsi bilan mujodala qilib turganlarga yo'l ko'rsatildi uch narsa bordir bu uch narsa kimda bo'lsa iymonning mazasini haqiqiy lazzati ila totadi bular olloh va rasulini har narsadan ortiq sevish yaxshi ko'rgan odamini faqat alloh rizosi uchun yaxshi ko'rish takror kufr hayotiga qaytishni xuddi olovga otilayotgan kabi yomon deb bilish o'lchovlar endi shu mezonlarga ko'ra olindi vijdonlar o'lim kelsa ham iymon hayotidan ortga qaytish yo'q degan qarorga keldi yana butlar huzurida sajda qilish yana ularni iloh deb qabul etish xayollariga sig'maydigan achchiq bir xotira bo'lib qoldi u ilohlar sindirilgan tashlangan qulatilgan edi u butlarni iloh deb bilgan ko'ngillar endi bu vujudlardagi ko'ngillar emasdi endi u kunlarga kulib jirkanib boqadigan alloh qo'rquvi ila nafas oladigan alloh sevgisi ila ish ko'radigan ko'ngillar joylashgan edi bu vujudlarga u kunlardagi hollarini soddalikdan ongsizlikdan ko'rishar hidoyatda doim qolishni so'rab janobi haqqa niyoz etishar edi mana shular xolis mo'minlar bo'lib hech kim ularni munofiq demasdi mo'minlar orasida o'zlarini ulardek ko'rsatib oraga suqilib kirib olgan bozorchi munofiqlar ham bu oyatlarni hikoya tinglagandek eshitishdi bevosita o'zlari haqidagi bu oyatlar ularning quloqlaridan nariga o'tmadi ular qalblarini qur'on oyatlarining teran ma'nolariga yopib olishgan edi shu sababdan ushbu oyatlarni eshitgan mo'minlarning shoshib qolganlarini ular istig'zo ila tomosha qilishdi oyatlar zalvoridan mo'minlarda g'imirlab qolgan xavotirni bema'ni deb bilib kulib yubormaslik uchun lablarini tishlab turishdi ha janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu munofiqlarni nomma nom aytib bermadilar eh modomiki aytmadilarmi mo'minlar orasida bemalol yurishga ularning ahvolini yaqindan ko'rib o'rganishga makkaliklar haqida aytiladigan so'zlarni ham bemalol eshitib yurishga kim halal berardi lekin namoz ularga og'ir kelardi oldin tahorat olish kerak keyin ularga qo'shilib yotib turish kerak shu ma'nosiz harakatlar bo'lmasa edi kamiga tongning ilk pallasida bilolning azoni har tong issiq o'rnini tashlab totli uyqusini qanday aritarkin bu odam yana uning ovozi bilan uyg'onish dardi bo'lmasa edi ammo endi bu odamlarni yurtlaridan chiqarib yuborish imkoni yo'q binobaan majburan bu dardga chidaydilarda ovoz chiqarmaydilar <Sessizlik> mo'minlar orasida ibodatga qattiq yopishgan dunyoga ko'ngilsizligi va ilgisizligi bilan tanilgan usmon ibn mazun xastalandi kunduzgi ro'zalarniyu tungi ibodatlarni to'xtatishga majbur bo'ldi oila a'zolari qayg'u ichida qolishdi nihoyat asirlar masalasi bitdi ayni o'sha kunlari kelgan oyatlar mo'minlarning yuraklarini hayajonga soldi bu oyatlarda asirlarga qattiq qo'l munosabatda bo'lish yo fidya olish bahsi tilga olinib bu haqda shunday deyilgan edi agar allohning hukmi azaliyda bilmasdan qilingan xatoning kechirilishi yozib qo'yilmaganida edi albatta sizlarga tavon olganinglar sababli ulug' azob yetgan bo'lur edi endi o'lja qilib olgan narsalaringizni halolu pok holda yeyaveringlar va allohdan qo'rqinglar albatta alloh mag'firatli va mehribondir anfol surasi oltmish sakkizinchi oltmish to'qqizinchi oyatlar janobi rasulullohning ko'zlari yoshlandi agarda bu aytilgan azob yuborilganda umar ibn hattob bilan saat ibn moozdan boshqalar qutula olmasdi dedilar shu <Sessizlik> paytlarda <Sessizlik> makkada <mikya> qolgan musulmonlardan keksa jundab ibn damra kasal bo'lib qoldi makka hayotidan maza qochgan ayniqsa badr voqealaridan keyin bu shahar jahannamga aylangan edi buning ustiga jundab fursat topib hijrat qila olmadi o'zini g'arib sezdi hayot ortga ketib o'lim bilan nihoyat topayotgan edi tugab borayotgan umrining hech yo'qsa oxirgi bir ikki kunini hazrati payg'ambar alayhissalom huzurlarida kechirishni istaradi ertaga agar undan shuncha mo'min hijrat qildi sen nimaga qolding nega mo'minlar diyoriga ko'chmading mushriklar orasida qolishni ne bois afzal ko'rding deb so'ralsa bularning javobini berish oson bo'lmasdi to'rt o'g'li bor edi yoniga chorladi meni bu yerdan olib ketinglar madinaga yetkazinglar dedi ammo otajon qattiq kasalsiz yo'lga bardosh beradigan holda emassiz deyishdi o'g'illari borishim kerak so'nggi orzuyim shu samura ismli o'g'il aka ukalarini bir chekkaga tortdi va keyin pushaymon bo'lamiz otamiz bizni o'stirib voyaga yetkazdi biz uning oxirgi orzuyini bajo keltirmadika deb afsuslanib qolamiz eng yaxshisi madinaga olib borib qo'yaylik dedi lekin bu holda tuyada o'tirolmaydilarda tuya ustiga bir mahfa hozirlab yotoq qilib beramiz otamizga ham bizga ham juda og'ir bir safar bo'ladida lekin axiri samuraning taklifini qabul etishdi jundab tuya ustiga o'rnatilgan yotoqqa joylashtirildi hatto tushib ketmasin deb bog'lab qo'yildi oqshomlardan birida makka bilan vidolashishdi jundab so'ng bir daf'a bo'lsin kabani tavof qilishni juda juda istardi lekin buning imkoni qani boshini o'sha tomonga o'girdi Ko'zlardan sizgan ikki tomchi yosh ila orzudagi bu uy sog'inchini tilga keltirdi alfido ey muborak bayt balki endi aslo ko'rishmasmiz deya g'uldirardi tomog'iga yosh tiqilib makkaning oxirgi uylari ham ortda qolib endi jundabning ko'z o'ngida janobi rasululloh sallallohu alayhi vasallamning siymolari jonlanib turaverdi havo issiq lablar quruqshayadi aka ukalar onda sonda suv idishining og'zini otalarining labiga tutishadi goho qayerga keldik deb so'rab qo'yadi jundab ikki gapning birida hali ham yetib kelmadikmi deydi yana qancha qoldi deb so'raydi savollar tez tez takrorlanavergach aka ukalar bir birlariga andishali qarashdi yasribga yetolmay qolamizmikan qariyb umidni uzib qo'ydim men ham shunaqa o'ydaman lekin baribir umid qilish kerak hali yo'lning o'ndan bir qismi bosib o'tilmagan edi holbuki jundab safar tugab qolgan bo'lsa kerak degan qanoatda edi o'ninchi dafa so'radi samura labbay otajon yetmadikmi haliyam yo'q otajon hali yetmadik hozir qayerdamiz tanimga keldik demak hali ham makkada ekanmizda jundab yana o'z olamiga cho'mdi aka ukalardan biri shu yerda bir to'xtasak deb maslahat soldi hech kim e'tiroz bildirmadi tuya cho'ktirildi qarasalar jundabning yuzida jon alomati yo'q ota otajon jundab bu xitoblarga javob bermadi chunki endi mahva ichra yotgan jundabning ruhi allaqachon malaklarning qo'llarida o'zi qattiq orzu qilgani madina masjidiga borgan sarvari olam janoblarining jamollarini ko'rgach keyinchalik topishish sharti bilan ruhlar olamidagi o'rnini olgan edi jundab o'sha yerga dafn etildi uning hijrat niyati ila yo'lga chiqqani ammo bunga erishmay yo'lda vafot etganining xabari madinaga ham yetib bordi ba'zilar eh ilgarroq yo'lga chiqib hijrati yarim yo'lda uzilib qolmaganida muhojirlar toifasiga qo'shilib mukofotini to'liq olganida qanchalik yaxshi bo'lardi deyishdi lekin bu masalada taroziga qo'yiladigan narsa jundabning niyati ixlosi edi zohiran hijrat yarim yo'lda qoldi yo'lning o'rtasiga ham yetmasdan ajal keldi ammo malakut olamida bu yo'lchilik qanday baholangan qanaqa muomala ko'rgan ekan masala qur'on oyatlari bilan hal qilindi alloh taoloning kalomi bu hodisaga oydinlik kiritish uchun nabiylar sarvari sallalohu alayhi vasallamning qalblariga quyildi kim alloh yo'lida hijrat qilsa yer yuzida ko'p panoh bo'lgudek joylarni va kengchilikni topgay kim uyidan alloh va uning payg'ambari sari muhojir bo'lib chiqib so'ng shu yo'lda unga o'lim yetsa muhaqqaqki uning ajri mukofoti allohning zimmasiga tushar alloh mag'faratli mehribon zotdir niso surasi yuzinchi oyat bu orada yana ummu qaysning muhojiri degan nom ham chiqqan edi gap asnosida ba'zan shu ibora tilga olinib turardi rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham eshitdilar voqea bunday bo'lgan makkada ummu qays ismli chiroyli bir ayol bor edi bir kishi uni sevib qolib uylanish taklifini qilgan lekin rad etilgan u odam xo'p mayli deb qo'ya qolmagan ikkinchi uchinchi dafalar ham kelgan ummu qaysning ostonasiga tanda qo'yib olgan oxiri u xotin men allohni va rasulini deb makkadan ketishga qaror berdim agar mutlaqo uylanishni istasa yasribga borishi lozimdir degan va o'zi hijrat qilgan oshiq bu mujdani olgani zahoti bir qarorga kelib u ham yo'lga chiqqan makka bilan madina orasidagi masofani shunday bir savdoning otashini so'ndirish uchun kesib o'tgan ummu qays allohga va rasuliga qovushish uchun hijrat qilgani u odam esa ummu qaysga erishish niyatida ortidan yo'lga chiqqani elga ham oshkor bo'lgan va unga ummu qaysning muhojiri laqabi berilgan edi voqea aytib berilgach rasuli akram sallallohu alayhi vasallam bunday marhamat qildilar amallar niyatlarga qarab baholanadi insonga ham faqat niyatidagi beriladi shunday ekan kim allohni va rasulini deb hijrat qilsa bu hijrati allohga va rasuliga oid sifatida qayd etiladi kimning hijrati qo'lga kiritiladigan dunyo moliga va yo nikohiga oladigan xotinga yo'nalgan bo'lsa uning hijrati ham o'zi hijrat etgan narsaga oid sifatida qayd etiladi يا رسول المحبه يا رسول السلام يا